Tavba qanaqa bo'ladi? Tavba gunohdan bir yo'li ajrab chiqishni azmi qaror bilan niyat qiladi. Avval qilgan tavbalariga sidqidan nadomat qiladi. Va ikkinchi o'sha tavbaga qaytmaydi. Ana shu tavbani qabul bo'lishida umidvorlik bor. Endi o'sha tavbani ichida gunoh sodir etayotganda bandani haqqiga xiyonat qilgan bo'lsa, mana u uch narsani qilish bilan birga o'sha xiyonat qilgan narsasini qaytarib beradi. Egasidan uzr so'raydi, oborib beradi. Alhamdulillah hozir mana shunaqa ish qilayotgan odamlar bor. Mana o'zimga qanchalari keldi, hovlisini, mashinasini sotib, qolansini haqqini yeganman-da, oborib u odamni esdan chiqib qolganmiz, bilmaydi. Deyir, yo'q, siz esingizdan chiqib qoldi, men buning hatto kechiring, mana shu sizning haqingiz, men falon kuni o'g'irlab ketdim deyishyapti. Ana tavvani haqiqisi insonni shunaqa go'zal holga keltiradi. Bu narsalar demak jamiyatni yaxshiligi uchun, xayri barakasi uchun xizmat qiladigan narsalardir. Alloh taolo o'zini diniga katta bir bobni bekordan bekorga kirgizmaydi. Buyuk hikmat insoniyatga, jamiyatga, xalqqa, hammaga foyda beradigan narsalar. Mana tavbani haqiqati hamma yerda kerak bizga. Gunohni his qilish, o'zini noto'g'ri ish qilib qo'yganini tushunib yetib, shunga nadomat chekish, afsuslanish, ikkinchi marta buni qilmaslikka Allohning oldida qasam ichib, so'z berish bu ulug' narsa. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi tushunib, o'rtaga qo'yadigan bo'lsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi.